Shifoxonalar zamonaviy ko'rinishga kelgani, imkoniyatlari yaxshilangani yaxshi, ammo ularning ichi boshqalarning aybi sabab xastalangan bemorlar bilan to'lishi yomon. Tahlillarga ko'ra, Navoiy viloyatining Navbahor tumanida joriy yilning 11 oyi davri mobaynida jami 32 yo'l transport hodisalari sodir etilgan. Ularda 11 nafar fuqaro vafot etgan bo'lsa, 29 nafar fuqaro tan jarohati olib kasalxonalarga yotqizilgan. O'rganishlar davomida avtoavariyalarning aksar qismi piyodalar bilan bog'liq ekanligi ma'lum bo'ldi. Qaysi biriga piyodaning ehtiyotsizligi, yana boshqasiga haydovchining tezlikni nazorat qila olmasligi yoki piyodalarga yo'l bermasligi sabab bo'lgan. Diqqat piyoda tezkor profilaktik tadbirlari doirasida tuman hududida haydovchilar ko'p to'planadigan joylar, bekatlarda targ'ibot tadbirlari amalga oshirilmoqda. Jarayonda haydovchilar tomonidan yo'l qo'yilgan qoidabuzarlik tufayli sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari, ularning sabab va oqibatlari tushuntirilib, o'ziga ortiqcha baho berish va shoshlikning ayanchli intihosi haqida so'z yuritildi. Ichib rolga o'tirmaslik kerak. Charchadingizmi, to'xtang yo uyga borib dam oling. Piyodalarga e'tiborli bo'lish, boshqa harakat ishtirokchilarini hurmat qilish, spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda rul boshqaruviga o'tirmaslik, xavfsizlik kamaridan foydalanish, quvib o'tish hamda tezlik me'yoriy qoidalarga amal qilishlari ta'kidlandi. Shu kuni tuman markaziy ko'chalarida tartibsiz harakatlanayotgan piyodalar hamda velosipedchi, moped boshqaruvchilari bilan ham profilaktik tadbirlar amalga oshirilib, ularning majburiyatlari yana bir bor eslatildi. Moped boshqaruvchilariga qo'yilgan talablar o'qitirilib, 2024-yil 1-yanvar kunidan boshlab ularda ham A toifadagi haydovchilik guvohnomasi bo'lishi lozimligi haqida ogohlantirildi. Agar u toifadagi haydovchilik guvohnomangiz bo'lmasa, amaldagi yo'l harakati qoidasining 7-bandi bilan sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ya'ni hujjatsiz transport vositasini boshqarib yurgan hisoblanasiz. Velosipedni jihozlash tartibi tunda nur qaytaruvchi nimchalardan foydalanish hamda belgilangan joylardangina harakatlanishlar aytildi. Kuchaytirilgan targ'ibot tadbirlari viloyat bo'ylab davom ettirilmoqda. E'tiborli bo'ling, yosh bolalarga, o'zlaringizga belgilangan joydan o'ting degan maqsadda men tushuntiraman xolos. Noto'g'ri joydan kesib o'tish bu ham bir javobgarlik.